Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, mahallalarda islohotlar samaradorligini ta'minlash, tibbiyot, ta'lim, fan, yoshlarni kasb-hunarga tayyorlash kabi muhim yo'nalishlar bo'yicha belgilangan vazifalar ijrosi bilan yaqindan tanishish maqsadida poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumaniga tashrif buyurdi. IT bugun u daromad bo'yicha barcha sohalarni ortda qoldirmoqda. Mashhur Kremniy vodiysida dasturchi oyiga minimal 10 ming dollar topadi. Birgina Google'da kuniga 3,5 milliard marta qidiruv tugmasi bosiladi. Ayni paytda dunyoda 8 milliard moslama internetga ulangan. Barcha soha bugun IT bilan bog'liq. Dasturchiga ehtiyoj qanchalik yuqoriligini mana shu raqamlardan ham bilish mumkin. Poytaxtning Mirzo Ulug'bek tumanida qad rostlayotgan IT park O'zbekistonning birinchi raqamli shaharchasi bo'ladi. Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parkini borib ko'rdi. Davlatimiz rahbari mazkur zamonaviy majmua qurilishiga 2019 yil 20-noyabrda tamal toshi qo'ygan edi. Bu galgi tashrifda bunyodkorlik ishlarining borishi ko'zdan kechirildi. Bugun kunda 20-25 qavatli 6 ta ofis binosi qad ko'targan. Konferensiya zali qurilishi yakuniy bosqichga kirgan. 6 gektardan ziyod maydonda 17 ta bino quriladi. IT park, IT akademiya, universitet, ofislar, xizmat uylari, co-working markazlari va hokazolarni o'z ichiga oladi. Asosan bu yerda eksport bilan shug'ullaniladi. Raqamlarga diqqat qiling. O'zbekistonda 2017 yilda atigi 600 ming dollarlik IT mahsulot eksport qilingan bo'lsa, bu yil ushbu ko'rsatkich 40 million dollarni tashkil etishi ko'zda tutilyapti va yaqin kelajakda bu ko'rsatkich 1 milliard dollarga yetadi. Tahlillarga ko'ra, mutaxassis tayyorlashda eng kam mablag' aynan IT'da talab etiladi. Ya'ni qiziquvchining qo'liga kompyuter berib, uni yo'naltirish kifoya. Ammo 1 milliardlik eksport marrasiga yetish uchun sharoit ham bo'lishi lozim. Mazkur IT parkda dasturchi uchun kerakli bo'lgan barchasi bo'ladi. Internet tarmog'i butun O'zbekiston bo'ylab shu joydan tarqatiladi. Bu yerda dunyoning istalgan nuqtasidagi IT ofisiga ulanish imkoni bo'ladi. Hozirgi zamonda xizmatlarning katta qismi axborot texnologiyalari orqali ko'rsatilyapti. Boshqa sohalarning ham samaradorligi shunga bog'liq. Shuning uchun bu yerdagi sharoitlarni kengaytirib, zamonaviy IT hubga aylantirish kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi hamda uning tizimidagi quyi tashkilotlarni shu yerga ko'chirib, bank va IT kompaniyalarini jalb etib, texnoparkni yaxlit kompleks tarzida rivojlantirish, soha vakillari uchun qulay muhit yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Prezidentimiz bu qurilish jarayoni bilan tanishib, ushbu joyi haqiqiy respublikamizdagi eng yaxshi IT kompaniyalari, IT korxonalari yig'ilib o'zini bir markaziga aylanish bo'yicha vazifalarni belgilab berdilar va ishlarni jadallashtirish bo'yicha vazifa belgiladilar. Bu o'ziga yarasha juda katta IT hubga aylanadi va asosiy maqsadimiz nimaki? Maqsadimiz kelgusida O'zbekistonni dunyo IT bozoridagi o'ziga yarasha o'zini o'rniga egallash. Shuning uchun mana prezidentimiz o'sha 4,5 yil oldin chiqarib bergan farmonlariga asosan O'zbekistonda IT kompaniyalarga juda yaxshi bir qulay sharoit yaratilgan edi. Shuni hisobiga ham bundoq qisqagina bundoq qarasa bundoq IT eksporti hozir 50 barobardan oshib oshdi. 75% bu Amerika Qo'shma Shtatlari. IT'ga bo'lgan qiziqish yoshlar oramizda ortgani hisobiga kelgusida o'zimiz oldimizga juda katta maqsad qo'yganmiz va o'ylaymanki, bu maqsadimizga erishishga mana bugungi mana yaratiladigan infrastruktura, mana prezidentimizning bugun tashrif davomida bergan vazifalari sohamiz vakillariga ham yana bir qo'shimcha qanot bo'ladi va yanada tezroq ishlarimizni jadallashtirish imkoniyat bo'ladi. IT park qurilishi ikkita etapdan iborat bo'lib, umumiy qurilish maydoni 360 ming kvadrat tashkil qiladi. Birinchi etapda 210 ming kvadrat metr maydonda qurilishlari olib borilmoqda. Bunda 6 ta ofis binolari umumiy 7 ming ish o'rniga mo'ljallangan va bundan tashqari xizmat ko'rsatish, savdo maishiy xizmat obyektlari bor, oldi infrastruktura obyektlari, bundan tashqari konferensiya zal bor, 400 kishiga mo'ljallangan. Bunda IT texnologiyalar bo'yicha situatsion markaz vazifasini ham bajaradi. Bu loyiha xalqaro BRIM standartlari ro'yxatga qo'yilgan bo'lib, BRIM Gold sertifikati bo'yicha amalga oshiriladi.
Albatta, mana shunday raqamli shaharchalar amalga oshirilayotgan katta loyihalar kim uchun? Xalqimiz uchun, ularning turmushini yaxshilash uchun. Prezident tomonidan mahalla tizimida joriy etilgan ikki lavozimdan ham ayni shu maqsad ko'zlangan. Davlatimiz rahbari IT parkda Mirzo Ulug'bek tumanidagi mahallalar raislari hamda tuman hokimining mahalladagi tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari bilan muloqot qildi. Bugün kelganimda maqsadim qaror qabul qilib, bir yil ichida o'zgartirib olsak, odamlarimiz ertangi kunga ishonadi. Inson qadri deb juda ko'p gapirdilar. Qadr deganda Toshkent shahrida ishsizlar bo'lish kerak emas. Shuncha imkoniyat qilyapmiz, qarorlar qabul qilyapmiz. Qanday og'ir bo'lsa ham tibbiyotni o'zgartiryapmiz. Kasallik operatsiya qilib bersak yoki bir bolnitsaga bir yilda ikki marta davolasak, odamning ruhi tetik bo'lsa, ishonchi paydo bo'lsa, mana davlat o'ylayapti deb o'zi kasalligi ham yaxshi bo'lib ketaveradi-da. Odamlarni ruhan tetik qilish kerak, odamlarni inontirish kerak, ishontirish kerak. Jon boshiga daromadini oshirsa bo'ladimi yo bo'ladi. Shunday to'r etajli binoni tashqarisida bir qandaydir xizmat usuli. Men kecha xizmat usuli bo'yicha qancha topshiriq berdim. Hali Toshkentda xizmatni 15% ham qilganimiz yo'q. Maqom. Kechqurun mana men qurgan Mirzo Ulug'bek haykalining atrofida maqomchilar Alisher Navoiyning Mumtoz ashylari she'rlaridan bo'lsa kechqurun bolalar qaqa borishini bilmaydi-ku hozir. Biz bolalarni hammamiz aytamizki, hammamiz yoshlar yomon deymiz. Biz yaxshi bo'lish uchun nima qildik? Kitob o'qitmasak, sharoit yaratmasak, ishga joylashtirmasak, kechirasiz unga ertangi kunga ishonch qanot bermasak, maqomga o'rgatmasak, Abdulla Qodiriyga o'rgatmasak, bitta mahalla misolida 70 ta mahallani oyoqqa qo'ysa bo'ladimi? Agar obod bo'lsa, bilim bo'lsa, iqtisodiyot bo'lsa, kuch bo'lsa, qudrat bo'lsa, ishonch bo'lsa, g'oya bo'lsa, qayerdan biz boshqa davlatlardan kam bo'lishimiz kerak? Bir kunda 50% men aytgan narsani bajarsalaring, bir yil, ikki yilda jamiyat o'zgaradi. Har bir xonadonga kirib, bolasini olib, kitobga o'qitsang, unga boshqa tashviqot kerak emas. Davlatga rahmat deydi. Shunday tizim yaratibdi, balamni borib o'qityapti deydi. Men qilolmayapman, balamga nazorat qilolmayapman. Futbol maktabiga boribdi, musobaqa o'tkazibdi, kitob beribdi va hokazo. Hech qachon yer bermasdik. 80 ming gektar tarqatyapman. Nimaga shu vaqtgacha paxta ektik? Xalq uchun dedik. Lekin xalqqa hech qanday manfaati bo'lmadi. Endi bu yerni xalq uchun beryapman. Men bilaman, 5 yildan keyin u yerga hozirgi davlat kuchi bilan qarashga nisbatan 10 karra ko'p mahsulot olamiz. Qayerga keladi? Bozorga keladi. Nima bo'ladi? Arzon bo'ladi. Inflyatsiya qanday bo'ladi? Lekin erdan odamlar 10 kilo olayotgan pomidordan yo qovundan yo tarvuzdan yo rediskadan yo piyozdan yo g'alladan 100 kilo olib boshlaydi. Men hozir 10 yilga berdim. Lekin 30 yilga ham, 50 yilga ham beraman. Lekin men hozir 10 yilda haqiqiy odam yer egasi bo'ldim, ishonmasam bo'ldi. Qachon undaqa bo'lgan? Qani mahalla raislaridan endi. Endi mana sizning ikkita qanotingiz bor. Qani nima deb o'ylaysiz o'zingiz mana? Nech kun bo'ldi bular kelganiga? Bir hafta bo'ldi. Bir hafta. Hali u bir haftagina. Qani o'zingiz menga tushuntiring, to'g'rimi, noto'g'rimi? Juda to'g'ri, qarang. Nimaga to'g'ri? Mana men rais sifatida yerkin juda katta kuch ish bor edi-da. Boshi maylan nimadan boshlasa bir xil payt bilmasdi. To'g'ri. Mana hozir yelkamda tadbirkorlik, mana yosh o'zi xatlov qilib, birga yuradi, ish o'rinlar yaratadi. Hokimiyatdan ro'yxat tushadi, qaysi vakant lavozimlar uchun tadbir qiladi. Yoshlarimiz 660 ta yoshim bo'lsa, o'sha yoshlarni ishlar. Bu qizim mahallamda tug'ilgan, bog'chamga biri maktab, butun bolalarni biladi. Shuning uchun men buni tanladim o'zim. O'zim tavsiya qildim. Shuning uchun men aytmoqchimanki, bu tizim yaxshi yaratildi. Har oyda uchovlari mahallani shoshilmasdan vakillari bilan uyma-uy yurib temir daftar bo'lish kerak. Har oyda 2 marta oy sayin ko'zi o'zgaryaptimi? Dili o'zgaryaptimi? Millatga nisbatan ishonch hosil bo'layapti. Mana tizimim shu. Mahalla O'zbekistonda siyosat yurg'izuvchi. To'g'ri. Tinchlikni posboni. Tinchlikni posbon. Bu balandparvoz gap emas. Shunga men ikkita qanot mushoira kechalari qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Mana shu Zulfiya xonim bilan Hamid Olimjonni kichkinagina maktabga kirib pesasini qo'ysa bo'ladi teatrda. Bo'ladi. Aytgandek maqomni o'rgatsa bo'ladi. Bo'ladi. Va maktablar aro futbol, voleybol, basketbol hamma narsani mahallaning ichida kichkinagina joyida qilib nimaga Amerikada 25-chi etaj tepasida stadion bor. Yoki 35-chi etajda Yaponiyada stanok turibdi. Nima bizda yo'q?
Yok bizde, bana birinci madde mamlakatta binalar koyalım. Özbekistan tarihinde bu birinci madde. Ne mu için? Kısa bolarak yani. Bolarak yani. Özbek farzandları kılıyor, hiç kim kılıyor. Doğru, proyektini çetten organı yapıyoruz. Organı şıkacan hiç olmaydı. Bitti mahallanı, azamat mahallasını, işsizlik, kambagalçilik, umur sıfat noktayı nazardan kotarış mümkün mü? Yok, mümkün. Her bir adamda biz bilmeyen imkaniyatları var. Eğer sizler şunu düşünseleriniz, Mirzo Ulug'bek birinci oranga çıkardı. Cemiyette fakat boylik emez, işçi joy emez, manaviyatam gerek, marifatam gerek, vatanparvarligam gerek. Prezident siyasatını mahalle reisleri yurguzuş boyunca, ben sizlerge ikide bakıvat kanat verdim. Her bir mahalle işsiz, kambagal, manaviyatsız, acırın, uyuşmagan yaşlarda joy joyga koyup, ben ne için bu tizimde kıldım? O'zbekiston sharoitida bu tizimni endi qilmasak, endi odamlar bizdan rozi bo'lmaydi. Xursand bo'ldim. Nimaga? Menga mutaxassis kelyapti iqtisodiyot masalalari bo'yicha. Menga mutaxassis kelyapti yoshlar masalasi bo'yicha. Endi bular bilan birgalikda xonadonlarga kirib, boshqa muammolarni bilib o'rganadi, bilib o'rganadi. Men haqiqatan tarbiya bilan shug'ullanishga vaqtim ham bo'ladi, imkoniyatim ham bo'ladi. Buni uchun sizga ming rahmat. Odamlar yashash sharoitlari yaxshilanganini, hayotiga zamonaviy qulayliklar kirganini his etishi kerak. Buning uchun esa ikki lavozim egalari mahalla raisiga qanot bo'lishi lozim. Ular raisga katalizator bo'lish kerak. Biri mahalla ahlini boy qilishni o'ylasa, ikkinchisi yoshlar tashabbuslarini quvvatlashi kerak dedi davlatimiz rahbari. Prezidentimiz suhbat chog'ida faoliyatni yanada yaxshilash borasida takliflarni tingladi. Ko'tarilgan masalalarning yechimi bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berdi. Tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, bir paytlar O'zbekistonda geologiya ancha rivojlangan, raqobatbardosh soha edi. Lekin o'rtada zanjir uzildi. Soha e'tibordan chetda qolib ketdi. Olimlarga yo'nalish, rag'bat bo'lmagani ham bor gap. Zamonaviy kadrlar yetishib chiqmadi. Vaholanki, geologiyasiz sanoatni, iqtisodiy taraqqiyotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Keyingi yillarda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan soha tubdan isloh qilinib, tizim faoliyatida yangi davr boshlandi. Eng muhimi, prezidentimiz sa'y-harakatlari bilan sohani malakali kadrlar bilan ta'minlash masalasi oqilona yechim topdi. Ya'ni geologiya rivojiga asos bo'ladigan ilm dargohiga, ta'bir joiz bo'lsa, zamonaviy ta'lim klasteriga poydevor qo'yildi. Davlatimiz rahbari 2020 yil 31 yanvar kuni geologiya fanlari universiteti qurilishiga tamal tosh qo'ydi. Albatta, prezidentimizning 2020 yil 8 iyundagi Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi tizimida geologiya fanlari universiteti faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori O'zbekiston kabi foydali qazilmalarga boy mamlakat taraqqiyotida muhim hayotiy ahamiyat ega. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari geologiya sohasini takomillashtirish bo'yicha bir necha bor yig'ilish o'tkazib, qator topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Shundan buyon bu manzilda juda katta hajmdagi ishlar bajarildi. Prezident 2020 yilning 16 oktyabr kuni ham universitetning qurilish jarayonlari bilan tanishdi. O'shanda Shavkat Mirziyoyev geologiya fanlari universitetida amalga oshirilayotgan qurilish ishlari va olimlar oldida turgan vazifalar borasida o'z tavsiyalarini bergan edi. Bugun davlatimiz rahbari Mirzo Ulug'bek tumanida islohotlarning borishi, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishish jarayonida geologiya fanlari universitetiga ham tashrif buyurdi. Zamonaviy ta'lim dargohining yangidan barpo etilgan bino va inshootlarida yaratilgan qulayliklar hamda sharoitlar bilan tanishdi. Yangi bunyod etilgan geologiya fanlari universiteti sohadagi ilmiy muassasalarni jamlagan yaxlit majmua bo'ladi. Uning tarkibiga 4 ta ilmiy tadqiqot instituti kirgan. Ilgari ular tarqoq joylashgan edi. Shuningdek, bu yerda geologiya muzeyi ham joylashadi. Ta'lim, ilm, fan va amaliyot integratsiyalashgan yagona majmuada, ya'ni geologiya klasteri tashkil etilyapti. Universitet 4.7 gektar maydonda joylashgan. Loyihaning umumiy qiymati 575 milliard so'm. Loyiha doirasida 10 ta yangi bino qurilishi va 1 ta bino rekonstruksiya qilinishi belgilangan. Birinchi bosqichda har biri 7 qavatli bo'lgan o'quv va yotoqxona hamda 2 ta ilmiy institut binolari, 3 qavatli kutubxona, 4 qavatli laboratoriya va 5 qavatli geologiya muzeyi binolari qurilgan. Ikkinchi bosqichda 7 qavatli laboratoriya, 5 qavatli Davlat geologiya qo'mitasi ma'muriy binosi, 7 qavatli geologiya fondi va O'zbek geologiya qidiruv binosi hamda sport kompleks quriladi. Yana bir o'ziga xoslik shu yerning o'zida talabalar turar joyi qurilgan. Zamonaviy turar joy 600 ga yaqin ilm ahlini o'z bag'riga oladi. Davlatimiz rahbari talabalar turar joyini ko'zdan kechirdi. Shu yerning o'zida ular bilan samimiy muloqot qildi. Prezidentimiz amaliyotga alohida urg'u berish, ilmiy amaliy ekspeditsion ishlarni yanada kuchaytirish, eng kamida 70% ilmiy ishlar davlatga foyda keltirishi zarurligini ta'kidladi. Agar biz ertangi kunimizni tasavvur qilsak,
iqtisodiyotni barqaror rivojlantiramizsak, geologiyasi bo'lmaydi. Mana shu geologiyaga e'tibor qamaganimiz uchun mana shu iqtisodiyotimiz ko'p sohalarda rivojlanmay qolgan. Sizlar bir narsani bilishlaringiz kerakki, talaba bo'lib o'qiyapsizlar va mana shu talabalarga yetakchi bo'lib harakat qilyapsizlar. Bu soha kelajagi baribir parloq. Ya'ni O'zbekistonning islohotlari marralarni baland olganimiz tagida har bir yo'nalish bo'yicha sanoatimizni rivojlantirish va raqobatbardosh mahsulotlarni chiqarib bozorga chiqish. Geologiya universitetini bekor tashlaganimiz yo'q. Kasblaring farzandlaringa ham, nevaralaringa ham namuna bo'ladi, lekin hozir faqat o'qishlaring kerak. Biz agar jahon hamjamiyatiga munosib raqobatbardosh bo'lamizsak, yakka yagona yo'limiz ilm ta'lim. Agar ilm bilan ta'limni joyiga qo'ysak, sizlar ertaga dunyoga chiqasizlar. Geologiya bo'yicha ham bir paytlari bu fan O'zbekistonda eng rivojlangani. Natijasi ham bor edi. Mana shu Murumtau va Olmaliq kon metallurgiya, Navoiy kon metallurgiya kombinatimizni aytsak, hozir ham iqtisodiyotimizga barqarorlik berayotgan shu geologlarning qilgan ishlari nechi 70 yil bo'ldi, 80 yil bo'ldi. Boshqa yo'nalish yo'q, boshqa yangilik ham yo'q. Shuning uchun kelajakda men sizlardan yangi-yangi intilishlar, yangi-yangi fikrlarni faqat bilimlaring bilan amalga oshirishlaringni niyat qilaman. Men bugun yangi topshiriq beraman. Bu kampusda o'qish boshqacha bo'ladi. Amaliyot hamma yerda 30% bo'ladi. Men shuncha qaror qabul qilaman, bu ishga boshqacha yo'nalish beramanki, 75% amaliyot bo'ladi. Kafedralar bo'yicha, fakultetlar bo'yicha konlarni beraman. O'sha konni o'zida ilm bo'ladi va amaliyot chuqurroq bo'ladi. Geolog degani o'zi uni qiyinchiligini bilish kerak. Dala, cho'llarda, tog'larda yurishlaring kerak. Ekspeditsion ilmiy kafedralar bo'ladi. Nomini ham o'zgartiramiz. Sizlar zamonaviy bilim egalari bo'lishlaring uchun sizlarga kim kerak? Mutaxassis kerak, kim kerak? Laborant kerak, kim kerak? Domla kerak, kim kerak? Ilmiy mana shu muhit kerak. Ana shunda biz natijaga erishamiz. Geologiya sohasi bu O'zbekiston iqtisodiyotini rivojlantiradigan eng katta ustuvor sohalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham geologiya sohasiga juda ham katta e'tiborlar qaratilyapti. Hozirgi kunga kelib ushbu kampusda yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rib, bemalol ayta olamanki, men bu universitetga topshirib xato qilmagan ekanman. Bu universitetdagi sharoitlar, imkoniyatlarni sanab o'tadigan bo'lsam, juda ham ko'p. Yotoqxonamiz xuddi mehmonxonaga o'xshaydi. Oshxonalari ham talabalar yashashiga mo'ljallangan xonalari ham hammasi juda ham zo'r darajada. O'quv xonalari ham, laboratoriyalarimiz ham hammasi umuman jahon standartlariga mos keladigan darajada qilingan. Misol uchun oddiy qilib aytadigan bo'lsak, mana shu orqamda turgan doskalar yoki bo'lmasa laboratoriyadagi jami asbob-uskunalar, ilmiy tadqiqot, tekshirish hamma narsalari yangi texnika, texnologiya hammasi olib kirilgan. Undan tashqari ushbu shart-sharoitlar nafaqat universitetimiz yoki bo'lmasa O'zbekiston miqyosida, balki xalqaro darajagacha olib chiqilgan. Misol uchun universitetlarimiz boshqa chetelligi qator universitetlar bilan hamkorliklarni amalga oshiradi. Sibir davlat universiteti, Novosibirsk federal universiteti, Piza universiteti kabi hamkorliklarni amalga oshiradi va shu hamkorliklar natijasida bizaga o'sha universitetlarda magistraturani o'qish, o'zimizning ilmiy darajamizni oshirish va u yerdagi chetel malakalarini olib kelib O'zbekiston iqtisodiyotiga tatbiq qilish imkoniyatlari yaratilgan. Davlat rahbarimiz universitetimizga tashrif buyurdilar. Bu bizga juda ham katta mas'uliyatni yuklaydi. Bizning oldimizdagi eng katta maqsad, eng katta vazifalardan biri bu davlatimiz rahbariyati yaratib bergan shunday sharoitlardan to'laqonli foydalanib, yetuk kadr bo'lib yetishish. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil topgan ushbu geologiya fanlari universiteti biz talaba yoshlarga amaliyot jarayonini to'liq uzviy ravishda o'rganishimizga yordam beradi. Chunki sababi bundan oldingi davlat e'tibor beradigan bo'lsak, faqatgina kitob o'qib yoki darslar bilan cheklangan universitetni bitirganimizdan keyin mana shu sohada o'sha amaliyot kirib kelganmiz. Lekin bu kampusning qurilishi biz talaba yoshlarga, ya'ni bir vaqtning o'zida ham o'qib bilim olish, ham kutubxonadan unumli foydalanish, dars jarayonidan unumli foydalanib, ya'ni amaliyot ishlab chiqarishga mana shu yonimizdagi biriktirilgan institutlarda o'z faoliyatimizni amalga oshirishimizga juda ham katta yordam beradi. Chunki amaliyot bo'lgan joyda taraqqiyot bo'ladi va biz o'z kasbimizni mutaxassisi geolog bo'lib yetishimizga juda ham katta zamin yaratadi. Biz mana shu geologiya fanlar universitetida birinchi qaldirg'och sifatida tahsil olyapmiz hamda faoliyat yurityapmiz. Bu soha vakili sifatida biz geologiya sohasini chuqur o'rganishga va'da beramiz. E'tiborlisi, ushbu fayzli maskanda zamonaviy arxitektura qurilish standartlariga mos, energiya tejamkor, tizimli axborot kommunikatsiya texnologiyalari joriy etilgan. Universitet binosi ixcham, ortiqcha hashamlardan xoli, haqiqiy ilm o'chog'i bo'lgan. Shundan so'ng davlatimiz rahbari universitetning katta bazaga ega kutubxonasida ham bo'ldi. Sohaga oid adabiyotlar bilan tanishdi. Mutasaddilarga kutubxona bazasini yanada kengaytirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Eng quvonarlisi, bu yerdagi laboratoriyada dunyoda analogi yo'q geologik qidiruvlar uchun juda muhim asbob-uskunalar olib kelingan.
sohadagi muassasalarning bir joyda bo'lishi, mutaxassislarning yaqin hamkorlikda ishlashi, talabalarning ilmiy laboratoriyalarda amaliyot o'tishini ta'minlaydi. Yurtimizning zamini zar. O'zbekistonda 2020 dan ortiq kon mavjud. Ba'zi foydali qazilmalar zaxiralari bo'yicha O'zbekiston dunyoning yetakchi davlatlari qatoriga kiradi. Ularni aql va bilim bilan o'zlashtirish bugunning talabi. Yangi konlarni o'zlashtirish esa minglab yangi ish o'rinlari, o'sha hududning ijtimoiy-iqtisodiy salohiyatini yuksaltirishga xizmat qiladi. Prezidentimiz soha xodimlari oldiga bir qator vazifalar qo'ydi. Shu yerning o'zida olimlar, ilmiy xodimlar, o'qituvchilar bilan samimiy muloqot qildi. Davlatimiz rahbari yo'qolib ketgan geologiya maktabini universitetda qayta tiklash zarurligini qayd etdi. Bugunga qadar respublikamiz geologlari o'z faoliyatiga bunday e'tibor va hurmatni his qilmaganlar. Universitetimiz kampusini ochilishi bu biz uchun va yosh istiqbolli geologlar uchun tarixiy voqeadir. Ta'lim jarayoniga keladigan bo'lsak, mana barcha o'quv rejalarimiz, fan dasturlarimiz xorijiy tajriba asosida yaratilgan. Jumladan men ham neft va gaz sohasi bo'yicha top 200 talikka kiruvchi Qozon federal universitetida dolzarb fanlar bo'yicha 3 oylik stajirovka o'tab keldim va ushbu yangi fanlardan xalqaro miqyosida dolzarb bo'lgan seysmofatsial tahlil fanini neft va gaz konlari magistratura mutaxassisligi o'quv rejasiga kiritib, o'quv jarayoniga joriy etganmiz. Endi ikkita universitetimizni taqqoslaydigan bo'lsak, mana stajirovka o'tib kelgan Qozon federal universitetining va bizlarga bugungi kunda yaratilgan shart-sharoitlarni taqqoslaydigan bo'lsak, qat'iy ishonch bilan aytish mumkinki, bizlarning sharoitlarimiz ularnikidan hech jihatdan kam emas. Endi bunaqa noyob yaratilgan sharoitlar uchun albatta davlatimizdan Prezidentimizdan minnatdormiz. Prezidentimiz bilan bugun muloqot qildik. Ular bizlarga faqat ishlashi, bizani muammolarini gapirdilar. Geologlar maktablari yo'qolganini. Endi bizlarni burchimiz bu maktablarni tiklab, yangi geolog avlodlarini yaratishimiz. Faqat biz ishlab, prezidentimiz aytgan so'zlarini oqlashimiz kerak. Universitetimiz tashkil topishidan, tamal toshi qo'yilgandan boshlab, mana shu kungacha 3-chi marta kelishlari, har safar ta'lim, ilm, tarbiya haqida fikr almashamiz. Bugungi uchrashuvimiz ham juda ham mahsuldor bo'ldi. Bu joyda aniq ko'rsatmalar berildiki, o'sha bundan keyingi geologiya sohasini rivojlantirishga katta xizmat qiladigan talabalar, mutaxassislarni tayyorlash jabhasida ilm, fan va ishlab chiqarish bir-biriga chambarchas bog'liq holatda olib borilishi kerak ekanligini alohida ta'kidlab o'tdilar. O'zingizni o'sha jamiyatda shuncha olgan bilimlaringiz, masalan, qilgan o'sha dissertatsiya himoyalari, boshqa narsalaringiz o'sha xalqqa kerak emas deb tuyulganda, albatta odam tushkunlikka olib kelishi mumkin bu. Lekin mana shu keyingi yillar davomida shaxsan meni o'zimni hayotimda bo'lgan o'zgarishlardan bittasi mana shu oladigan moddiy rag'batlantirish juda ham yuqori bo'lganligini e'tirof eta olaman buni. Shu bilan birga shuni e'tirof etmoqchi edimki, nafaqat moddiy tarafdan, ma'naviy tarafdan davlat mukofotlariga sazovor bo'ldim. Bu albatta meni farzandlarim oldida, qarindosh urug'larim oldida va boshqalar oldida men uchun katta faxr. Shunaqangi sharoit yaratib berilgan zamonaviy o'quv kampuslarida yuqori malakali talabalarni tayyorlashga shaxsan men o'zim o'z kuchimni, bor imkoniyatlarimni shu ishga bag'ishlayman degan umiddaman. Bizni faqatgina ilm qutqaradi. Bugun mana shu biz turgan ilm dargohida eng ko'p bora aytilgan gap mana shu bo'ldi. Ya'ni davlatimiz rahbari tomonidan bizni najotimiz ilm ekaniga ko'p bora ishoralar qilindi. Geologiya fanlari universiteti bundan 2 yil avval, ya'ni 2020 yil 31 yanvar kuni davlatimiz rahbari tomonidan tamal toshi qo'yilgan edi va qisqa fursatda ish boshladi. Bilasizmi, geologiya sohasiga yillar bo'yi e'tibor qaratilmadi va bizda to'plangan katta tajriba maktab izdan chiqdi. Bu iqtisodiyotda o'zini aksini ko'rsatdi. Va endi bugungi kunda biz ilm va iqtisodiyotni integratsiya qilish, birlashtirish masalasini kun tartibidagi masalaga aylantirdik va yana bir narsa ta'kidlandiki, bugun geologiya sohasidagi ilmiy ishlanmalar, dissertatsiya ishlari olimlarimiz tomonidan yaratilayotgan barcha ilm-fan 70% iqtisodiyotga tatbiq qilinish kerakligi haqida ham ko'rsatmalar berildi. Bu kampusda o'ziga xos geologiya klasteri tashkil qilingan deyishimiz mumkin, sababi ilm, amaliyot, ishlab chiqarish, laboratoriya hammasi bir joyda. Bugun iqtisodiyotimizni qon tomiri, uni drayveri geologiya sohasi ekanini tushunib yetyapmiz va oldimizda ana shu soha uchun malakali kadrlar yetishtirib berish vazifasi turibdi. Ushbu kampus aynan shu maqsadlarni ko'zlagan. Taraqqiyot yo'lini tanlagan mamlakatlar kuchli va mukammal ta'lim tizimini yaratishga harakat qiladi. O'zbekistonda ham shunday. Davlatimiz rahbari tomonidan so'nggi yillarda qabul qilingan mamlakatning kelgusi taraqqiyotini belgilab beradigan muhim qarorlari ichida ta'lim tizimini isloq qilish borasidagi amaliy tashabbuslar nafaqat o'zimizda, balki xorijda ham e'tirof etilayotgani bejiz emas.
Chunki innovatsion taraqqiyot yo'liga o'tgan va bu yo'lda jiddiy qadam tashlayotgan O'zbekiston uchun malakali kadrlar nihoyatda muhim. Prezidentimiz tashrif buyurgan Xalq ta'limi vazirligi tasarrufidagi mehnat ta'limiga ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi ham nazariyani amaliyotga mustahkam integratsiya qilayotgan va bunda yaxshigina natijalarga erishayotgan ta'lim maskanlaridan biridir. Shu o'rinda Toshkent shahridagi maktab ta'limi haqida mulohaza. Ma'lum bo'lishicha, urbanizatsiya jarayonlari yangi massivlarning barpo etilayotgani maktablarda o'quvchilar sig'imini oshirishni taqozo qilmoqda. Statistika esa o'rta hisobda poytaxt maktablarida bir o'ringa 1.7 barobar o'quvchi to'g'ri kelayotganini ko'rsatmoqda. Prezident ana shulardan kelib chiqqan holda 2022-2026 yillarda amalga oshiriladigan choralar tahliliga e'tibor qaratdi. Rejaga ko'ra, kelgusi 5 yilda Toshkent shahrida 30 ta yangi maktab quriladi. 66-tasi kapital rekonstruksiya qilinadi. Natijada yana 123 mingdan ziyod o'quvchi o'rnini yaratishga erishiladi. Yurt boshimizni shu maktabga tashriflari davomida xalq ta'limi tizimida bugungi kunda dolzarb bo'lib turgan quyidagi muammolar bo'yicha, takliflar bo'yicha fikr bildirildi. Ya'ni birinchi navbatda bugungi kunda ta'lim sifatini oshirishni biz maqsad qilib qo'ygan ekanmiz. Ta'lim sifatini oshirish uchun birinchi navbatda yetarli o'quvchi o'rinlarini yaratishimiz kerak. Bugungi kunda mana shu maktab misolida aytadigan bo'lsam, bu maktab bitta o'quvchi o'rnida 1.7 nafar o'quvchi ta'lim oladi. Ya'ni bu degani o'quvchi soni keskin ko'p. O'quvchi soni keskin ko'p bo'lganligi natijasida ularning maktabdan tashqari tizimda shug'ullanish imkoniyati cheklanib qoladi. Shu masalani yechish uchun, ta'lim sifatini oshirish uchun, qo'shimcha o'quvchi o'rinlar yaratish uchun taklif berildiki, shu maktab hududida 9 o'quvchi o'rinliga mo'ljallangan 5 qavatli zamonaviy bino qurilishdi. Shu bunga davlatimiz rahbari tomonidan rozilik bildirildi va bu bino qurilish natijasida bu umumta'lim maktabida o'quvchilarni bitta koeffitsiyentga tushirish orqali ta'lim sifatini oshirishga erishiladi. Bitiruvchilarimiz hammasi ham oliy ta'limga kirish imkoniyati mavjud emas. Ular hammasi ham bu maqsadni qo'ymaydi o'z oldiga. Ya'ni o'sha bitiruvchilarimizni kasbga tayyorlash, kasbga yo'naltirish tizimini takomillashtirish maqsadida o'quvchilarimizni katta ishlab chiqarish korxonalari, texnoparklar yoki IT parklarda ularni kasbga yo'naltirish ishini amaliyotini kuchaytirish maqsadida topshiriqlar berildi, takliflar qabul qilindi. Profilli mehnat ta'limiga ixtisoslashtirilgan mazkur maktabda yaxshi pedagogik jamoa shakllangan. Fikrimiz isbotini esa shu yilning o'zida 98 nafar bitiruvchidan 84 nafari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilingani misolida ham izohlash mumkin. Salohiyat bor, imkoniyat yetarli, ammo sharoit u qadar emas. Qariyb 45 yillik tarixga ega mazkur mehnat ta'limiga ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida ushbu masalalarni hal etish bugun birlamchi vazifaga aylangan. Bizga ma'lum qilishlaricha, bugun mazkur ta'lim maskanida qariyb 2024 nafar o'quvchi bilim oladi. Aslida ushbu maktab 1078 nafar o'quvchiga moslashgan. Ko'rinib turibdiki, bugungi kunda aynan shu o'quvchilarni sig'imini, ya'ni sharoitni kengaytirish bugungi kunda hal etilishi lozim bo'lgan vazifaga aylangan. 100 ga yaqin malakali ustozlar ta'lim berayotgan muassasada mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblar bo'yicha fanlar chuqurlashtirilgan tarzda o'qitiladi. Mehnatga ixtisoslashgan maktab. Albatta biz buni tayanch qilishimiz kerak. O'quvchiga albatta bilim berishimiz kerak. Orqasidan tarbiya beramiz. Ularga mehnat o'rgatib, attestat bilan birgalikda bitta kasb egasi sifatida sertifikat berib chiqarishni o'zimizni oldimizga maqsad qilib olganmiz. Mana yaqin kunlarda milliy dastur tayyorlanyapti. Mana shu milliy dasturda ham alohida e'tibor qaratilyapti. Yurtboshimiz juda ko'p ta'kidlayaptilarki, maktab, maktab, maktab. Maktabga e'tibor berilyapti, demak, kelajakka e'tibor berilyapti. Yangi o'quv yilidan boshlab o'qituvchilarimiz uchun metodik tavsiyalar ishlab chiqamiz. Kasb turlarini o'rgatish uchun albatta bizga yordamchi bo'ladilar ota-onalarga. Ota-onalar bilan birgalikda o'quvchilarimizga birinchi sinfdan boshlab kasb sirlarini tushuntira boshlaymiz. 7-sinfga borganda Respublika tashxis markazimiz qolaversa psixologlarimiz bilan birgalikda biz mana shu o'quvchilarga to'liq kasblar haqida ularga tushunchalar beramiz va yo'lini belgilab beramiz. Prezidentimiz maktabni ko'zdan kechirar ekan bu yo'nalishda amalga joriy etilgan har bir jihatni kuzatdi. Sport zali, bu yerdagi inventarlar, o'quvchilarni sog'lom va har tomonlama chiniqtirishda sport to'garaklari faoliyatini rivojlantirish bilan bog'liq muhim takliflarni bayon qildi. Gap yoshlarni ham ma'nan ham jismonan kamolga yetkazish haqida borar ekan, sog'lom ovqatlanish, bunda maktab oshxonalari faoliyatini sifat jihatdan yaxshilash ham prezidentning doimiy e'tibor markazidagi masalalardan biridir. Bu safar ham davlatimiz rahbari maktab oshxonasiga kirib bolalarni ovqatlantirish bo'yicha yo'lga qo'yilgan real holatga e'tibor qaratdi. Aytish kerakki, oshxonada outsourcing tizimida o'quvchilarni sifatli oziq-ovqat bilan ta'minlash yaxshi yo'lga qo'yilgan. Toza, shinam va yorug' xonada bolalar ratsioniga mos yeguliklar tayyorlanadi.
eng muhim topshiriqlardan biri bu bolalarga sog'lom ovqatlantirish masalasi yuzasidan alohida topshiriq berildi. Bugungi kunda umumta'lim maktablari, oshxonalarda bolalarni ham sog'lom ham to'g'ri ovqatlantirish masalasi shu bois maktablarda kelgusida outsourcing tizimi asosida o'quvchilarni jismonan va aqlan rivojlanishiga ta'sir qiladigan darajadagi oshxonalar faoliyati yo'lga qo'yiladi va ularning taomnomasi ham ratsional shaklda, ya'ni to'g'ri ovqatlanishga qaratilgan taomnomalar bo'ladi va har bir maktabda albatta keyinchalik issiq ovqatlarni tashkil etish masalasiga alohida e'tibor qilindi. Buning uchun albatta kelajakda hukumat qarori qabul qilindi. Hukumat qarori asosida Toshkent shahrida outsourcing tizim bilan maktab oshxonalari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Ta'lim, sog'liqni saqlash, xalqning birlamchi ijtimoiy masalalarga oid mulohazalar, istiqboldagi rejalar. Prezidentning ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan kechgan muloqotda ana shu ustuvor vazifalar asosiy mavzulardan biri bo'ldi. Olimlar va ilg'or fikrli kishilar dunyodagi go'zalliklarni yuzaga chiqarish uchun g'ayrat qiladilar. Yaxshi odatlarni yangidan kashf etishga o'zlarini bag'ishlaydilar. Aql va fikrlash qobiliyatiga ega bo'lganlarga ma'lumki, ilm bu dunyoda yaxshi nom qoldirish va abadiy hayotga erishish yo'li demakdir. Bugun yangilanayotgan O'zbekiston uchun ham ana shunday ilmli mamlakat sardorlari kerak. Ushbu fikrlarning hayotiy haqiqat ekanligi prezidentning mazkur maktabga tashrifi va unda ilgari surilgan g'oyalarda ham yaqqol namoyon bo'ldi. Inson qadri uchun O'zbekistonning yangi taraqqiyot strategiyasida bosh mezon sanalgan ushbu tamoyil har bir fuqaro uchun munosib turmush sharoiti va zamonaviy infratuzilma tashkil etishni ko'zda tutadi. Bunda eng muhimi malakali tibbiy xizmatdan bahramand bo'lish imkoni. Har kim har qanday sharoitda adolatli tibbiy xizmatdan foydalana olishi kerak. Jarayonni esa birlamchi tibbiyot bo'g'inini kasallikni erta aniqlaydigan va davolaydigan tizimga aylantirishdan boshlash lozim. Davlat rahbarining eng birinchi maqsadi ham shu. Tashrif yo'nalishining Mirzo Ulug'bek tumanidagi 8 ta mahalla 41 ming aholiga xizmat ko'rsatuvchi 7-chi oilaviy poliklinika tomon qaratilishi ham bejiz emas. Bu yerda hudud tibbiyotidagi bugungi real holatga ko'zga tutgan holda keltirilgan fikrlar yangi, tashabbuslar yangi. Muassasa 1969-yilda qurilgan. Bir smenada 250 bemorni qabul qila oladi. 2014-2019 yillarida poliklinika 98 ta zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan, ammo binoning ma'nan eskirgan ahvoli bugungi kun talabiga munosib emas. Bunday sharoit bilan insonlarni mamlakatdagi islohotlarga ishontirib bo'lmaydi. Xalqni tibbiy xizmat darajasi qoniqtirmayapti. Sharoitlar barobarida kadrlar tayyorlash masalasini ko'rib chiqish, tizimga yangiliklar kiritish lozim. O'zgarishlar vaqti keldi. Shundagina biz ko'rayotgan choralar samarali, qo'yayotgan maqsadlarimiz yaqin bo'ladi, dedi prezident. Tibbiyot xodimlari bugun har bir aholini tibbiyodan rozi qilish uchun eng asosan mana shu tibbiyotimizning birlamchi bo'g'inini isloq qilish vazifasi oldimizda turibdi. Buning natijasida mana barchamizga ma'lum, bugun mamlakatimizdagi mana shu 35 million aholini qarib 95% bu 32 millionga yaqin aholimiz to'liq xatlovdan o'tkazildi. Xatlov natijasida ular albatta mana guruhlarga ajratib olindi. Bu guruhlar natijasida demak eng asosan mana shu 25-30%ga yaqin kontingentimiz, aholimiz bu bugun imtiyozli tibbiyotga, tibbiy xizmatga muhtoj bo'lgan aholini biz ajratib oldik. Ya'ni davlat tomonidan ularni salomatligi tiklanishi demak alohida ustuvor vazifa qilib oldimizga belgilab berilgan. Endi bu bemorlarni salomatligini tiklash, har bir bemorni bugungi demak ahvoli, salomatligini doimiy muntazam ravishda nazoratni olib borish tizimini yaratish uchun demak raqamlashtirish bo'yicha mana dastlab Toshkent shaharining barcha poliklinikalarida, shuningdek Sirdaryo viloyatidagi barcha poliklinikalarida hamda demak hududlarda ikkitadan shahar tumanlar belgilab berilgan va bularni demak raqamlashtirishni dastlabki qadamlarini biz mana joriy etishga erishyapmiz. Hammasini tabaqalashtirib oldik. Endi bu bo'yicha aniq manzilli ishlashni bizga demak qo'limizda ma'lumotlar bor. Kompyuter orqali demak bugun mana shu bemorlarning harakatini bemalol ko'rish imkoniyati paydo bo'ldi. Va bu dastlabki qadamlarimiz. Keyingi qadamlarda albatta bu juda katta ijobiy hozir harakatlarni boshlayapmiz raqamlashtirish bo'yicha. Bu nafaqat birlamchi bo'g'inda va buni integratsiyasi endi birlamchi bo'g'in bilan shifoxonalarimizni, ixtisoslashgan markazlarimizni va ular yo'llanma orqali qanday kelib davolanish va davolanib chiqqandan keyin ham tibbiyotda qanday nazoratda turishi bo'yicha to'liq demak raqamlashtirish choralari bugun boshlandi.
Bugungi kunda poliklinika tomonidan aholining 93.7% to'liq xatlovdan o'tkazilgan bo'lib, unga ko'ra doimiy muolajalarga ehtiyoji bo'lgan 5518 nafar fuqaro uchun reabilitatsiya chora-tadbirlari ko'rilgan. Shuningdek, 10841 nafar 18 yoshgacha bo'lgan bolalar 100% chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ularning 2988 nafari, ya'ni 27.5% turli kasalliklar aniqlangan va davolash ishlari olib borilgan. Hududdagi 6 oydan 23 oygacha bo'lgan bolalarning 391 nafar zarur vitaminlar bilan ta'minlangan. Prezident mazkur jarayonlarni doimiy ravishda olib borish, bunda poytaxt tajribasi butun mamlakat bo'ylab namuna bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Birlamchi sanitariya tibbiy xizmatlari yaxshi ishlamas ekan, statsionar tibbiy markazlarga yuklama ko'payib boraveradi. Masalan, Mirzo Ulug'bek tumanidagi 7-chi oilaviy poliklinika. Mazkur muassasaning bunyod etilganiga qariyb yarim asr bo'lgan va bundan tashqari oxirgi marotaba kapital rekonstruksiya qilinganligi ham 30 yildan oshgan. Ko'rib turganingizdek, bu yerda mazkur muassasaning binosi, qurilishi qadar ma'nan eskirgan. Prezident tashrifi davomida bunga ham yechim aytildi. Ya'ni mazkur muassasa to'liq ta'mirlanadi va qolaversa zamonaviy sharoit asosida jihozlanadi. Ammo bu jarayonda davlatning ham alohida talabi bo'ladi. Ya'ni mazkur muassasaga yuborilgan hudud bo'yicha barcha bemorlar mana shu yerda birinchi tashxis qo'yiladi hamda davolash uchun ham sharoit yaratiladi. 7-chi oylik poliklinika tizimi doirasida ambulator xizmat bilan statsionar xizmatini qanday qilib uyg'unligini ta'minlash mumkin va ambulator xizmatini aholiga 24 soat davomida amalga oshirish imkoniyatlarini berish bo'yicha chuqur o'rganishlarni amalga oshirib, aholini ehtiyojmand qatlamini qay darajada biz bugungi kunda sog'liqni saqlashga bo'lgan ishtiyoqini ko'tarish masalasi ko'tarildi. Shu munosabat bilan istiqbolda statsionar xizmatini ham shu yerda tashkil etish asosida ambulatoriya xizmati bilan uyg'unlashtirish. Shu asosda esa biriktirilgan aholini to'laqonli qamrab olish imkoniyatlarini yaratish bo'yicha ham o'rganib chiqish va loyihalarni tayyorlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Shu yerning o'zida ko'p tarmoqli oilaviy poliklinikalar faoliyatini raqamlashtirish bo'yicha taqdimot ham bo'lib o'tdi.